Bismillahirrahmanirrahim. Hoş, nazarayan kurduk, yine mesela içeceğiz. Hoş, lazer nurlarının intensivliği amir. 12 derece 17 watt taksim metre kvadrat iken, polarizatordan ötken bu nurlarının intensivliği kanday boladı. Kutublantırgeç boş tepsiligi bilen, onge çöpken yorulukun kutublanış tepsiligi orasındaki burçak 60 derece iken. Acil. Acil. Şunu adlı mı? Abdullah, şunuz mu? Rengen trubkasida 1600 volt potensiallar ayırmasını ötken elektron, katoddan anodga ko'chirilganda qanday kinetik energiyaga erishadi? Kinetik energiyasi nima teng bo'lishi kerak? E unga teng bo'lishi kerak, tamam? Necha bo'lar edi? Bir C desa hammasi deydi, ketaveradi. Doğru mu? Ha? Rengin suratlarda buyum tasvirini ölçemleri hamma vaqt ham uning haqqi ölçemlerden katta bo'ladi mı? O'zi qanday bo'lib chiqish kerak tasvir? O'zi o'sha haqiqiy chiqish kerak. Uni kat agar haqiqiysidan katta bo'lsa, u keyin vrach qarab kasal bo'lgan deb o'ylaydi sizni. Kasal bo'lmasangiz ham. Yuragingiz katta bo'lib ketibdi deydi. U haqiqiy chiqish kerak u narsa. Haqiqiy chiqish kerak. Chiqqan paytda o'ra qanaqa o'lcham chiqish kerak o'zi? Razmer. O'shani chiqish kerak. Lekin nimadir siz xato qilib qo'ysangiz, xato chiqadi. Sizga aytadi. Mana bu yer olib keladi. Aytadi. O'tiring deydi. Tekizib qo'yadi-da yelkangizni. Keyin ketgandan keyin bunday qiladi bo'ldi. Ha? Ko'pchilik shunday-da. Bunday qilib oladi. Bunday yopishtirib qo'yib beradi deydi. Nima? Qarang. O'sha ham befoydalik narsalar ko'p bo'ladi. O'zi taqsim de. Turibsiz. Obyektivdan. Turibdi. Bog'liq bu narsalarga kattalashtirish. Yo'roq keldi degani, buni tezib qo'yganda, o'qcha chiqadi. A keyin sizni kasal deb o'ylaydi. Betkordan onkologga keyin borib. I jigar dedi. Keni yozad darozsi. O'zingizni qilgan xatoingiz bu. Qaysi javob ekan? Ha? Bejo. Ekranga zich tegib turmasa, tasvir buyumdan katta bo'lib chiqadi. O'sha zich tegizib qo'yilmi, tegizib o'tirish kerak. Yorliqning qutblanishi haqida aytilgan to'g'ri fikrni ko'rsating. Ha, Xurramshoh, qaysi? Hamas doğru. Yiğitler pasif. Doğru mu? Ana dost kere kurs tutmayı tutuyordum. Doğru mu? Şişe sırtıge bar burçak ostuyla tuşluyan bana karamatik kutublanmadan yorulun nurları kısmen sınıp kısmen kaytadı. Keltirilen tasdıklar içi de bu nurların hususiyat doğru ifadalarıyla tasdıklı anıklayın. Ha. Demak, singani bir. Singani qanaqa bo'ladi dedik? Qisman qutblanadi. Qaytgani 2. Ikkisi qanaqa bo'ladi dedik? Ha, to'la. Yo, to'la bo'lishi mumkin faqat qaytgani. Agar u ham 1/4 burchakda bo'lsa. Lekin singani to'la bo'la olmaydi. Shunaqasini topasizlar. Qaysi ekan? İkinci nur to'la qutblangan bo'lishi mumkin. Tabiiy yorug'lik nurlari shisha, kumush, simob, suv sirtidan burchak ostida qaytmoqda. Qaytgan nurlarning qaysilari qisman qutblangan bo'ladi?
Qaysi Qur'on shu? Madina qaysi? Qanaqa muhitda qutblanadi dedik. Hozir aytdim. Ha? Dielektrik. Shisha bilan? Va suv, tamam. Nima o'ylaysizlar? Tushundingizlar? Xo'p, buni siz Abdullah qaysi ekan? Bir bilan 3. Xurram shu qaytsin qani qay? Ha. Kim var hayır ama hazır etti bana. Dielektrik bosa kutuplanadı bu masa. Ebanit mi? Metal mı? Ha dielektrik bu. Kuyuş nuru bulan yoruldu. Bir bölgen konuda kuyuştan kora iş mümkün mü? Ne var çün? Ötmeyin. Moşunan oynasın. Umman ultrabinafsha o'tkazadigan shisha bor desa bor, kvart shishalar o'tkazadi. Operatsion stollarda bo'ladi-ku. Mana o'sha ultrabinafsha lampalarning ham shishasi bor-ku ustida. O'shalarni o'tkazadi, maxsus shuni o'tkazadi. Yo'q, e? Yashil rangli shisha butilkaga qizil siyoh qo'yilgan. Siyoh qanaqa rangda ko'rinadi? Yaxshi savol, nima uchun? Qara, yashil rangli shisha butilkaga qizil siyoh qo'yilgan, ha? Endi qarang, nur keldi. Shisha yashil. Qaysi nurni o'tkazadi? Yashilni. Endi siyoh qanaqa? Qizil. Qizil yashilni nima? Tamam, hech nima qaytmadi. Hech nima qaytmadi degani qora degani. Elektr yoy alangasi suv ichida yondirilsa u ko'zga zarar qilmaydi, nima uchun? Yutadi, ultrabinafsha bilan infraqizilni yutadi. Yo'q, u uchun emas. Endi qutblanishi ham mumkin, lekin asosiy ish ketdi. Nima javoblar bor? Ha? Necha darajaga bog'liqdir? Past gradus bo'lsa infraqizil chiqaradi, yuqori bo'lsa 3000 dan ultrabinafsha chiqaradi. Nima uchun simovli lampalarni kolbalari kvarts shishadan yasaladi? Nima uchun? Yetmaydi. A kvarts yetadi dedik-ku hozir. Yetadi dedim, ha? Sizlarda qoldim. Nima uchun rentgen plyonkasi qo'rg'oshin qutichada saqlanadi va rasmga olishda alyuminiy kasetkaga joylashtiriladi? Nima qilish kerak? O'ylasak chiqadi bu. Nur. Ha, nima? O'tkazmasin. O'tkazmasin. Nega u? Ha? Lazer nurlanish intensivligi 17. Xo'sh. Polarizatordan o'tgan bu nurlarning intensivligi qanday qiymatlarni qabul qilishi mumkin? To'g'rimi Qur'on shoh? Bu mega. Bu yerda mega yo'q, ha? Qaranglar-da. Xo'sh, 5 darajasi 16 vatt taqsim metr kvadrat. Qaysilari shunga to'g'ri keladi? Qaysi qiymatlarni qabul qilish mumkin? Qut
Kutuplandırgıç unga tushayotgan yassi qutublan yorug'likning chorak qismini o'tib yutayot kutuplandırgıçdan unga tushayotgan yassi qutublan yorug'likning chorak qismini o'tayotgan bo'lsa, kutuplandırgıç bosh tekisligi bilan unga tushayotgan yorug'lik kutublanish tekisi orasidagi bo'lsa. Agar tabiiy yorug'lik polarizator va analizatordan o'tganda 4 marta kamaysa, kutuplandırgıç bosh tekisligi bilan unga tushayotgan yorug'likning kutublanish tekisi orasidagi bo'lsa. Yana olmuş. Belki boş kadar. Ne oldu? Ha? Ne oldu? İkkalasi de o'tgandan keyin 4 marta kamayapti. Ana shuni. İkkalasidan. İki marta yazamız bunu. Bir marta polarizatordan o'tganda, keyin analizatordan o'tganda. Mana endi ketirib qo'yamiz. 45 bo'lar ekan. Tushundingizmi? Tabiiy yorug'lik polarizator va analizator orqali o'tadi. Polarizator bilan analizator shunday qo'yilganki, ularning bosh tekisliklari orasidagi burchak alfaga teng. Polarizator shuningdek analizator ham o'zlariga tushayotgan yorug'lik intensivligini 8% ni yutadi va qaytaradi. Demak, bu shunday maxsus. Qarang, 8% ni yutadi. Bunisi ham, bunisi ham. Ikkalasidan o'tgandan keyin o'sha tushganining 9% qolyapti. Kosinus alfani toping. Kos Ne kılamız? Alibik? Ne kılamız? Kaysanın 6.8'ini tıkızadı. Değil mi? Kaçı ötedi? Etin sistem? 6.8'ini Amir, kulak sol eyle. Abdullah tushundingiz mi? Ana qarang. Ana bu yerda polarizator turibdi. Bir analizator. Mana keldi berasizlar i nola. Mana bundan qancha o'tar ekan? Birinchi bundan o'tgani qancha? Ana shu 90 Ana shuning ana qancha o'tdi? 0.92 i nola o'tgan edi. Shuning 92% o'tadi. To'g'rimi? Lekin ana bu yerda qanaydir bu kosinus alfada turibdi. Kvadrat alfa. Ha? Ana shu deyapti hammasining qanchasi? 9% deyapti. Tamam? Qan? Nima bo'lasiz? Qo'ying javobini. Qani yozing. Ha? Mana i yozamiz shu yerda. Nima deb yozamiz? Qorasho. Bosh nol. Oxirida qancha bo'ldi? Oxirida 9%. Qani chi nol bo'ldi shu? 0.90. 9% 0.90 bo'ladimi? 9% degani. Yo, 0.09. Ha. Demak 0.09 ekan. Eyni olaylar. Xo'sh. Endichi? Shu nimaga teng endi? Eyni olamiz qancha? Nima bo'ldi? Qani? Xo'sh, bu yoq uchun nima? 0.92. Qani siz nima yozasiz? Mana. Ha?
Xo'sh. Yo, bir marta yozibsiz-da siz. İki marta bu iş bo'ldi. Bu yoqqa yozib qo'ydingizmi? Ana qarang. Yo, u ko'chingiz qachon bo'ladi? Qarang, kiyim bo'ladi. Tushunmadingizmi? Ino ola? Qancha? 92 ino. Qancha keldi? 92 keldi. Bu yana demek ondan kaç? 92 kvadratı. İn olu yeter. Yana ana uyan kamayı tıradı. Burçakam. 92 kvadratı in ol. Kupayı tırılgan. Kosinüs kvadratı alfa. Teng bölü adı kaç? Okurum. 909 in ol. Boş dakika teng bölü. Tamam mı? Ya kosinüs kvadratı yazarsın. Hoş kosinüs yazarsın. İn olma kıskarada ana indi. Ana topaltısı. Doğru mu? Çünüzle mi? Kızlar. Çünüzle mi? Anot küçülenişi, u bölgende rengen trubkası anot getirip oraya elektronların tezliği kanday bölgen? Hoş. Kısablayla kanı 32 min volt bu. Rengende cüde katta bölgede küçüleniş. Bilesin ha? Borgamsizlar rengenga? Ha? Qolin kabel bilan keladi. Kichkina rengenlar ham bor, zubnoylar, tish. Ko'rgan bo'lsangizlar. A. To'g'rimi qizlar, yigitlar A deyapti. Ha? Hozir formulasini chiqardik. Shu yerda A javob ekan. Rasmda noma'lum gazning hamda ma'lum metal bug'ining yutilish spektri keltirilgan. Spektral analiz yordamida noma'lum gaz o'zida quyidagi atomlardan qaysilarini saqlashni tasdiqlash mumkin? Ha? Demak, tushirib ko'ramiz. Qani magniy bormi? Magniyni 3 ta chizig'i, 4 ta, 5 ta chizig'i ham bor ekan. Demak, ichida magniy bor ekan, ha? Mana bu gazniki, tushunyapsizlar? Magniy tushirib ko'rdik. Endi natriyni tushirib ko'ramiz. 1, 2, 3, 4 ta chiziq ham, demak natriy ham bor ekan. Endi kaliyni tushirib ko'ramiz. Natriy emas, azot. Ha, azot, azot. Natriy. Yo'q-da u. Hamma chiziq bittasi bo'lmasa ham yo'q-da o'sha, boshqa. Tamam. Buniki yo'q, ha? Mana. Buniki yo'q. Ana shu ikkalasi bor ekan. Tushundingizlarmi? Qani bunisi nechilar qani? Pastak simo. Ha, nomini bilishlari shart emas elementlarni. Ana o'sha bor desangizlar ham, HG bor desangizlar ham bo'ladi. Ha? Xo'sh, vodorod bor, geli bor, simo. Yo'q-ku. Ana qarang. Ana. Simo yo'q. To'g'rimi? Simo yo'q. Sindirish ko'rsatkichi 1.75 bo'lgan shishadan qaytgan yorug'likni to'la qutblanish burchagini tangensini toping. Tangensga teng bo'lishi kerak, ha? Biror modda uchun to'la ichki qaytishning limit burchagi 45 gradusga teng. Bu modda uchun to'la qutblanish burchagining tangensini toping. Ko'p shoshasiz, Xurram sho. Ha, siz şuna dediniz ha? Doğru mu? Ha?
Kuş. Kul sırtıdan qaytgan quyosh nurlari eng to'la qutblanishi uchun gorizontga nisbatan qanday burchakda ostida tushish kerak? N suv uchun 1.33 ekan. Ha, 37 mi? Xurram shoh nechi? Ayting ularni xato qilmasin. Ha? Gapiring, o'tkazaman keyin. Xo'sh, demak, to'la qutblanish burchagi dedimi, n tangens alfaga teng bo'lishi kerak. Ha? Demak, tangens alfa 1.33 ga teng bo'lishi kerak. Demak, alfa nechi ekan? 53 ekan. Alfa 53 bo'lsa, gorizontdan burchagi 37 bo'ladi. Tushunarlimi? Shishadan qaytgan nurlar 30 gradus sindirish burchagida to'la qutblanishi uchun shishaning sindirish ko'rsatkichi nima teng bo'lish kerak? Birta 73. Demak, bizaga bitta berilgan 30. Xo'p. Aytdizlar, endi maylimi? Tahlil qilsak. Betta 30. Endi qaytish burchagi alfa, ha? To'la qutblanishi uchun betta nimaga teng bo'lishi kerak? 90 minus alfaga teng bo'lishi kerak. Shundaymi? Bir 90 bo'lishi kerak, bir alfa bo'lishi kerak. Demak, alfa 60 ekan. Ha? Alfa 60 bo'lsa, tangens 60 da, demak, n 56 3 ga teng ekan. Ha. Qana birdan kichik bo'ladi. Vakuumda bir ko'zi. Ha? Ha. Zo'rlik tezligidan katta bo'lib ketish kerak deysizlar. Bo'shliqda to'lqin uzunligi 5890 gestrim bo'lgan yassi qutblarning yorug'lik dastasi islanch sifatli plastinkasining optik o'qiga perpendikular ravishda tushadi. Agar oddiy va murakkab nurlar uchun islanish sifatining sindirish ko'rsatkichi 1.66 va 1.49 bo'lsa, kristaldagi oddiy va murakkab nurlarning to'lqin uzunliklarini toping. To'g'rimi? To'g'rimi yigitlar? Vakuumdagini endi bo'lib ko'rishimiz kerak, to'g'rimi?